Qandan nomeradan Marokan Avto Lider avtosaloniga keldik. Ko'pchilikdan eshitdik bu salonni haqida. Shuning uchun Atayla va Abzotligani keldik. Eng qizig'i vodiydan akronlarimiz ham kelib bu yerdan qaytib ketishyapti ekan. Damazdan tortib GM'ni qanaqa mashinasi bo'lsa bor ekan. Ko'pchilik avtomashinalar mavjud. Eng qizig'i bori ichkarida inomarkalar ham bor ekan. 12 avtomashinasi aka bu mexanika. Boshlang'ich boshlang'ich 2400 2500 dollar pul bo'lsa kerak. Damas ketmaydi baribir. Damas deydi-da, o'shanchi. Bitta shu Damasdan ham. 2550 dollar pul bersa agar oylik to'lovi. Ehe, bu yerda kukula bo'lib ketdi. Hamma yo'q, aka. Akajon qo'ldan kelgancha hamyurtlarimizga. Qo'lda. Qo'lda avtomashinamiz aka. Tuzilishi Rolls-Royce avtomashinasining kichraytirilgan varianti. Ko'rsangiz mumkin aka. Shunaqa, 13 yarim Nexus 3 ni bir pulga olib chiqib ketaverasiz. U yoqini mana salonlarda ham bagajlari juda aka. Menga yoqqan aka, mana shu saloni juda neobichniy. Range Rover stilda qilinibdi. Shunday, shunday. Ha, shunaqa chiqdi-da, gapni oldilar, ko'ringlar. Bizda hozir narx-navomiz o'sha eski holatda turibdi. Kelsa, misol uchun mijozimiz avtomashinani ko'radi, tanlaydi, o'sha bo'yicha keyin kelishtirib, chiroyli qilib chiqarib beramiz. 12 ta viloyatga, masalan, O'zbekistonda 12 ta viloyatga bemalol xizmat ko'rsata olamiz. Assalomu alaykum, avtoshahar obunachilari, sog'imisizlar, sog'omonmisizlar. Akalar, birpasga shoshmay turasizlar, biz qayerdamiz deng, biz Samarqanddamiz. Çünkü kuryelerce bir yerde Samarqanddan nomeradan Marokan Avto Lider avtosaloniga keldik. Ko'pchilikdan eshitdik bu salonni haqida. Shuning uchun Atayla va Abzotligani keldik. Eng qizig'i vodiydan akronlarimiz ham kelib bu yerdan qaytib ketishyapti ekan. Hozir bizga o'sha ish boshqaruvchisi Javohirbek bilan to'liq ma'lumot beradi. Assalomu alaykum. Azaka, yaxshimisiz? Qandaysiz? Yaxshimisiz, akajon? Yuribsizmi? Rahmat Xudoga shukr. Sevgilar boshlab olibsiz. Uzr, ishlar bilan nima bo'lib qoldik ozgina. Ko'pchilik mana Samarqandda mana shu Marokan deb eshitildi. Mana keldik o'zimiz ham. Avvalo xush kelibsizlar aka Samarqandga. Bir tanishtiraylik-chi. Nima gap, nima so'z, ha? Bo'ldi, bo'ldi. Xudo xolasa nasib bo'lsa aka. Obunachilarni ko'p kuttirmaylik, ha? Boshlaymiz. Bu yerlarda mana ko'rib turibsizlar o'rtoqlar. Damazdan tortib GM'ni qanaqa mashinasi bo'lsa bor ekan. Qolgan kitdagi avtomashinalar mavjud. Eng qizig'i bori, ichkarida inomarkalar ham bor ekan. Boshlaymiz. Mana katta bolalardan boshlaymizmi endi? Xudo xolasa. Gentra avtomashinasidan boshlaymiz akajon. Gentra avtomashinamiz qora. Boshlang'ich full varianti mavjud bo'lsa agar. 4540 dollar pul kerak bo'ladi. Oylik to'lovlari 6000 800 ming so'mdan tushadi. 5 yilga. Misol uchun 5 yilga. 5 yilga. Misol uchun agar ko'proq summa to'layman deganlar uchun 6180 dollar pul 6180 dollar pul bersalar, oylik to'lovlari 5550 ming so'mdan tushadi. 5550 ming. Agarda 6447 dollar pul bersalarga, 5165 mingdan tushadi. Gap yo'q aka. Buni hozir naqdga ham olsa bo'ladi. Naqdga ham olsa bo'ladi. Naqdga qanchadan berilyapti? Aka 19 ming dollar deb sotyapmiz hozirda. Yana kelsa, kelishtirib, chiroyli qilib chiqarib beramiz. Kelgan mijozlarimizni hech kimni xafa qilish odatimiz yo'q. Javohirbek, endi bu yerda mayerda 12 ham ko'ryapman-a? 12 avtomashinasi aka, bu mexanika. Mexanika. Boshlang'ich. Boshlang'ich 2400 2500 dollar pul bo'lsa aka, shuni qo'ldan kelgancha chiqarib beramiz hamyurtlarimizga. Avvalı Xudo inşallah 2500 dollar pullar bo'lsa mexanika 12 avtomashinamizni chiqarib beramiz. 2,5 ming bilan ana chiqarib beramiz deyaptilar. Ko'ringlarchi. Bu o'sha mexanikasi deyapsiz, ha? Xuddi shunday. Yaxshi, yaxshi. Buni o'sha oyiga qanchadan tushargin uni? Oylik to'lovlari 7 million 50 ming so'mlardan tushadi. 7 million 50 ming. Xuddi shunday. 50 ming so'm. Endi o'rtoqlar, hali batafsil ma'lumot, bir batafsil ma'lumotlar akajon kelsa agar, misol uchun har birta mijozimiz kelsa, qo'llariga masalan grafiklar taqdim qilamizda. Bizda masal bitta bank bilan shartnoma emas, bizda kamida 5-6 ta, 7 ta bank bilan shartnomamiz mavjud. Primoy bankni o'zi bilan shartnomamiz qilingan. Kelsa, qo'llariga taqdim qilamiz grafiklarni, ko'rib, o'zlariga ma'qul kelgan grafikni tanlab, o'zlariga xohlagan tipdagi avtomashinani ko'ngillarida mos ravishda chiqarib bera olamiz. Bitta savol bor, bu yerda hammasi pachka mashinalar-a? Xuddi shunday. Bizda hozirda
banklarımızda imtiyozlar yangi avtomashinalarga bo'lganligi sababli bu yerda hozir hammasi yangi avtomashinalar. Agarda qo'lda kamroq summa bo'ladigan bo'lsa, yil eskiroq avtomashinani topib berish imkonimiz bor. Ha, u ham bor. Xuddi shunday. Bo'ldi. Qani yuringchi aka, endi bir zeriktirmaylik obunachilarimizda bir ko'rsak, mana bu yerda trekerlar bor ekan. Treker avtomashinamiz bor ekan. Aha. Treker avtomashinamizga boshlangich 6075 dollar pul bersa, agar 6000 oylik to'lovlari 8 million 880 ming so'mdan tushadi. Misol uchun ba'zi hamyurtlarimiz bor, men ko'proq summa pul bera olaman, oylik to'lovlari kamroq chiqadimi deganda 7760 dollar pul bersa, oylik to'lovlari 7 million 44 ming so'mdan tushadi. Ana o'rtoqlar, mana qiziq qovrasizlar. Samarqandda mana treker. Bu yerda mana 12 ta oqi ham bor ekan. Aka, hozir ichkarida inomarkada ko'ramiz-u. Monza ham bormi? Monza aka 7 ta Monzaga to'lov qilganmiz, hozirda tamojinada turibdi. Ha. Dokument tamojinadan kelgan, tushgan. Hozir dokumentlar rasmiylashtirilyapti. Hozir 7 ta 1-2 kun ichida kelishi kerak. Ayyosha. Endi haliga xalq boqadigan, ha? Hozir o'zimdan Damaslarda. O'z-o'zini boqadigandan. Ayyosha. O'z-o'zini kreditlarini ham to'lab beradigan darajada. Kommentlarda yozadi-da, Damasga yetmaydi baribir, Damas deydi-da, o'shaning. Bitta shu Damasdan bir 2550 dollar pul bersa agar oylik to'lovlar aka. Aha. 3 million 800 mingdan tushadi. 3 million 800. Xuddi shunday. Agarda 3240 dollar pul bersa, oylik to'lovlar 3 million 150 ming so'mdan tushadi. Mana. Misol uchun 3600 dollar pul bersalar, oylik to'lovi 2 million 890 mingdan tushadi. O'rtoqlar, ma'lumotlarni mana olyapmiz. Zerik iloji borsa tezkorlik bilan olib ketamiz. Zeriktirib qo'ymaylik sizlarni. Mana bu yerlar o'sha oqdan bor, qorasidan bor. Xohlagan rangidan chiqarib bera olamiz. Buni mexanikasi ham bor-a? Gentra mexanikasi ham bor aka. Gentra mexanikasi bo'ladigan bo'lsa, agar boshlang'ich 3,5 ming dollar pul kerak bo'ladi. Oylik to'lovlar 5 million 670 mingdan tushadi. Xo'p, 2700 15 dollar pul bersalar, oylik to'lovlari 5 million 500 ming so'mdan tushadi. 5100 dollar pul bersa, 4 million 300 ming so'mdan tushadi. Gentra avtomashinasi. Bo'ldi. O'rtoqlar, ana ko'rib turibsizlar, narx-navolarni endi haligi batafsil qilmaylik, vaqt cho'zilib ketdi. Kelib aytdilar yana o'sha gap. Kelib. Keyin yana bitta narsani aytib o'taylik aka. Hozir men Gentra hozir bez ABS'ni aytib o'tdim. Bizda Cobalt Gentra'da hozir shunaqangi vaziyat yuzaga kelgan. Gentra ABS'ligi bor, bez ABS'i bor. Cobalt ABS'ligi bor, ABS'i bor. Ham Cobalt Euro varianti bor. Full varianti bor. O'shanga misol uchun kelsa, batafsil ma'lumotlarni misol uchun o'sha avtomashinani tanlagan holatda chiqarib nima qilib bera olamiz. Misol uchun endi aytganingiz nima deydi, tushunmovchilik bo'lmasin. Tushunmovchilik bo'lmasin degan holatda degansiz-ku. Xuddi shunaqa. Misol uchun ba'zi hamyurtlarimiz videoni ko'rishadi-yu. Aytadi-da, mana shu videoda mana shunaqa narx aytgansan, mana shu avtomashinani chiqarib ber. Misol uchun hozir ABS-ligi bor, ABS-sizi bor-da. ABS-ligi narxi masalan qimmatroq, ABS bez ABS arzonroq. O'shani evaziga misol uchun har xil ma'lumotlar yolg'on ketmasligi oldini olish maqsadida aytib o'tyapmiz. Bo'ldi. Qani hozir ichkarida inomarka bor deyapsiz-a? Yuring ichkaridan kirib olamiz. Bu yoqdan kiramizmi, bu yoqdan kiramizmi? Aka, misol uchun shunaqangi variantlarimiz bor. Cobalt'da ayniqsa. Cobalt full variantlarimiz bor. Onyx mexanika, Onyx avtomat, bu yerda Gentra avtomashinalarimiz bor, Gentra mexanika, ABS'lik, ABS'siz. Misol uchun boshlanish to'lovlarida farq bo'ladi. Qolganda masalan, ko'p holatlarda aka ABS degan narsa misol uchun men o'ylashim bo'yicha keraklik ma'nosi unchalik yuqori bo'lmasa kerak menimcha. Endi siz ham rulda yurasiz, misol uchun biz ham avtomashina haydab yuramiz. ABS ko'p holatlarda ABS, bez ABS ikkalasi pastda shu bir xil narsa. Shunaqa narsa. Xo'p, bo'lmasam ichkariga kirib o'taramiz. Mana salonga kirdik. Bu yerlar kukula bo'lib ketdi. Hamma aka. Akajon qo'ldan kelgancha hamyurtlarimizga Honda. Kelganda xohlagan avtomashinasini misol olib, o'zlari misol xarid qilishlariga imkon yaratish maqsadida harakat qilyapmiz. Bizda G-Tour avtomashinasi, elektromobillar, Treker, Cobalt, Gentra,
Sparklar mavjud edi, aka Sparklar hozirgi paytda narxi qimmat bo'lganligi sababli Spark avtomashinamiz hozir yo'q. Lekin qachonki Sparkda narxlari misol uchun tushsa agar, chiqarib olib kelib nima qilamiz? Mana bu GTR modeli qanaqa ekan aka endi? GTR X70 Dubayski variant. Qancha ma chiqarib beraman? Qancha ma chiqarib beraman? Boshlang'ich to'lovi 7627 dollar pul berib bo'lsa, oylik to'lovlari 10 million 25 ming so'mdan tushadi. 7000 qancha dedingiz? 7627 dollar. Ha. 7627 dollar mana chiqib ketaveradi o'rtoqlar. Uyog'iga 10 million dedingizmi? 10 million 25 ming so'mdan tushadi oylik to'lovlari. Oylik to'lovlari 10 million 25 ming so'mdan chiqadi. Honda. Honda. Bu elektr avtomobilmi? Xuddi shunday. Honda NPI deydi. Elektromobil. Aytaveringiz. Boshlang'ich to'lovlarini aytaman sizga. 13.900 dollar pul bo'lsa, oylik to'lovi 10 million 350 ming so'mdan tushar ekan. Salkam 14.000 13.900 bilan olib chiqib ketilaveradi, shunaqa deb. 13.900 dollar oylik to'lovlari 10 million 350 mingdan tushar. 350 mingdan chiqadi. Honda avtomashinamiz aka. Tuzilishi Rolls-Royce avtomashinasining kichraytirilgan varianti. Ko'rsangiz mumkin aka. Ajdohaga o'xshab turar ekan-a, qarang. Farqi ko'r. Davom etamiz. Toyota bu aka. Toyota. Toyota. Ushbu avtomashinaga kirib ikkalamiz savol javobimizni davom ettirsak. Kinga gammichi? Aka, o'tiring. Ishi vabshe salonlari ham juda keng. Misol uchun aka eng ma'qul bo'lgan avtomashina hozir menda. Rullarda qancha? Rullari ham aka juda ma'qul bo'lgan avtomashina menga. Boshlang'ich 15350 dollar pul bo'lsa, oylik to'lovi 11 million 400 ming so'mdan tushadi. 13 ming bilan ana 13500 dedingizmi? 13500 dollar pul bo'lsa agar oylik to'lovlari 11 ming 11 million 450 ming so'mdan chiqdi. O'rtoqlar uji 13.5 bilan 13.5ga mana Nexus 3 larni narxi shunaqa 13.5 Nexus 3 ni bir puliga olib chiqib ketaverasiz. U yoqni mana salonlari ham bagajlari juda aka. Menga yoqqan aka mana shu saloni juda neobichni yasalgan juda menga juda ko'ringlar. Yumshoq bo'lgan mana. Orqalari ham aka misol uchun o'tirasiz-ku. Bemalol o'tirasizda. Sidenalari misol uchun bo'yim 1.75. Misol uchun mana o'tiribman aka. Qarang. Sidenada men hozir oldiga o'tirdim. O'zimga moslangan holatda. Qarang. Qanday bemalol o'tiribsiz. Sizga 75 ekan, men 1.90 ga o'tiribman mana. Bemalol. 1.90. Mana tim bo'lib uni hozir yotib turibdi. Yotib turibdi ham orqaga siljigancha. Gap yo'q. Orqa bagajlarni ham ko'rsatib o'taylik aka. Bu Jahirbekni ish qilar ketgan ekan, shunga alohida alohida to'xtalib o'tamiz aka. Bagajning kattaligini qarang aka. Ham o'zini elektr stansiyasi bor. Bu zaryadchiga. Zaryadniklari. Nech vatligigina bilmaysizmi? Yo'q, lekin aniq ma'lumot ega emas. Aniq ma'lumot ega emas. Bo'ldi aka, bo'ldi. Nazar ekan, to'g'risida bizga ham nasib qilsin. Ha, hammaga nasib qilsin. Inshaalloh. BZ Tour X degan model ekan mana. Shunday. Ko'rasizlar. Toyota Long Range Joy Version degan. Nomi? Gap yo'q. Mana uni qanaqa bu? Bu Volkswagen ID4. ID4 ni ham aka har xil varianti bor. ID4 X Lite Pro. Bu ochiladi mana bu ham ochiqmi yo bekmi? Hozir ko'ramiz. Ochiq. Qani, buni ham sal orqa salonlari ham, orqa bagajda ham kattaroq ekan. Jaydarcha qilsak, o'rtoqlar bir to'rtta beshta qo'yam ketaveradi. To'xtatam. Hisoblashlarga bemalol aka. Yuk mashinalarga buncha qo'yib ketadi. Aytishadiku aka, qo'ydan kelgan qo'ydan nima qilamiz dedik-ku, foyda kelgan deydi. Salonlarni ham ko'rsangiz mumkin aka. Kenggina, eng qizig'i bu panorama ekan-a. Xo'chim, panorama tomlariga. Salonni ham ko'rsatib ketdi. Bu qancha ma chiqib ketadi dedingiz? Volkswagen ID4. Boshlang'ich 13.475 dollar pul bo'lsa, oylik to'lov 10 million 25 ming so'mdan tushadi.
Bu yam uşa 13 bin, 13 yarım binge tolap açık etiş orada. Eğer de misal 50 faiz kıymetini tolayman deyse, ondan hem arz olarak aylık tolular yam, hamiyom bu, bu çıkan. Bu, bir dakika kesek, Volkswagen. Volkswagen ID.4. Ha, bu yam şundan rengi, rengi var. Rengi farkı var, keyin bu X-Lite Pure Plus. Her kıl versiyeleri var da misal için. IQ Lite digen iken. Şunday. Bu oldu gel. Bu yam narxi bir kıl çıkardı. 13.200 dolar pul bulsa, aylık tolu 9.800.000 sumdan çıkardı. Ne gel bir bak ya. Ooo, BYD'ye geldiğim makinede. BYD Keen. Boş olarak var. Hani verin kança mı çıkıp gitmemiz bununla ki? Başlangıç 12.470 dolar pul bulsa, aylık tolu 9.260.000 sumdan çıkardı. Yapıyor. Havas kıyarlar bu ama geler. Ana 12.500 bile ana çıkıp gittiler eken. Ana BYD. Zor. Ben bir yıllarda hem Porsche Touareg, Chevrolet. Chevrolet. Uzumuz ne? Afsanavi Chevrolet avtomobilimiz ne? Elektromobil. Ortada yani az gün mesela bir bazı tam ucunu turp diyor ki Monza yoktu, Kıdır yap. Monza kip kaladı. Monza 2-3 günde kilerde. Hıda Allah'sa bunu videolarımızda kursatı butamız video abzorlarına. Chevrolet avtomobilimiz Chevrolet Menlo dedi. Başlangıç 10.000 dolar pul bulsa, aylık tolu 7.000.000 turizm isimini çıkıyor. Aynen, 10.000 mi açık et orası? 10.000 mi lan benim malum. Hali ki, maniler Range Rover stil dağılını be. Şunday, şunday. Ha, şuna kaçık da gel, bir oldu lan görüyler. Ay yaşay. O, bu yağlar yamış o, Honda, Tracker, ha? Honda NCI, başlangıç tolu 13.900 dolar pul bulsa, aylık tolu 10.350.000 sumdan çıkardı. Sanki 14.000 sumdan çıkıp gittiler. İçler Rolls Royce koşa gelen. Comfort ne? Tepe panorama. Yakşı. İyi bir yerde bana Premier yem bana gene. Tracker avtomaşinamız full Premier. Başlangıç 6.075 dolar pul bulsa 8.882.000 sumdan çıkardı. 9.60 dolar pul bulsa 7.335.000'den çıkardı. 7.764 dolar pul bulsa 7.044.000'den çıkardı. Şahane. Aylık tolular. Tracker, full, premier. Cevahir bunu ne kısa ki, kança bu öz narkı bulardı? Şunu hakta mı? Hakan hazır, bizde hazır nark navamız uşa iski halata durdu. Kelse, misal için mijozimiz avtomashinani ko'radi, tanlaydi. O'sha bo'yicha keyin kelishtirib, chiroyli qilib chiqarib beramiz. Aka, maksimal darajada harakat qilamiz, kelishtirib, chiroyli qilib chiqarib berishga. Kelib, menga mana trekerda monos kerak, mana shu variant kerak. Mana qanchadan, buningcha o'shani o'tirib, necha yilga qancha, nimaga qancha? Qo'llarga aka bir 5-6 ta grafik taqdim qilamiz-da aka. Bemalol. 5-6 ta masalan bank bilan shartnomamiz bor-ku. Qo'liga taqdim qilganimizda misol uchun ko'radi o'zini oylik to'lovlari qancha, hamma o'zini kissasiga qarab misol uchun oylik to'lovlari ko'radi-ku misol uchun. Oylik to'lovlari qaysi bankdan ma'qul bo'lsa, o'sha bankdan chiqarib beramiz aka. Bo'ldi aka. O'rtoqlar mana ko'rib, mashina ko'p, mana bemalol kelib, nima qilasizlar? Xo'p, endi nima deyish mumkin? Shu yerda videoni yakunlasak ham bo'ladi. Shu yergacha ko'rgan bo'lsanglar, respekt, rahmat, Javohirbek. Akajon, kattakon rahmat, xush kelibsiz, charchamang, ishlaringizga rivoj. Endi shuncha ma'lumotni yetkazib berish uchun endi mana undan biroz o'qib berib nima qildilar? Endi shunday, aka. Oson emas. Oson emas, chunki sababi nima uchun aka kuniga masalan avtomashinalar sotiladi, kuniga yangisi keladi. Yangi partiya yangi narx bilan kirib kelgandan keyin uni narxi avtomatik o'zgaradi. Misol uchun aka bitta narx bilan to'xtab qolish degan narsa yo'q-da. Misol uchun qaysidir bank yangi imtiyoz ochadi, uni narxi boshqacha bo'lib ketadi. Foiz o'zgaradi, foizi boshqacha bo'ladi. Misol uchun o'sha bu yerda hozirda 60 dan ziyod avtomashina bor. Endi har bittasini yoddan ko'rib aytish ozgina qiyinroq. O'shaning uchun ozgina tutilgan kamchiliklarimiz yoki qanaqadir grafikda adashilgan joylari bo'lsa, ham yurtlarimizdan uzr so'raymiz. Xudo xolasa kelsalar, bo'ldi. Akalar, ukalar sizdan chiqarib beramiz. Mana videon past telefon raqamlari, telefon qilsanglar, lokatsiyani ham tashlab berish o'rinda. 12 ta viloyatga, masalan, O'zbekistonda 12 ta viloyatga bemalol xizmat ko'rsata olamiz. Kelsa, xudo xolasa
yokken avtomashinani o'tirsin. Maaşın hiç bul, kelishiladi, oylik to'lovlar aytiladi, ma'qul kelsa, xudo xolasa bir kun, iki kun ichida qilib beramiz. Agar boshqa viloyatdan kelsa, yotoq joy bilan ham ta'minlab beramiz. Gostinitsa bilan ta'minlab. Xullas, xizmatdamizning. Xudo xolasa xizmatdamiz, akajon. O'rtoqlar shu yergacha ko'rgan bo'lsalar, respekt. Mana telefonda qilib tezlikni hayot qilamiz. Monza ham yetib kelar ekan hali. Xudo xolasa. Monza tamojada turibdi. Hamdaki yangilikni aytaylik, keyingisi videolarda xudo xolasa Honda Crider avtomashinasini ham olib kelish arafasida turibmiz. Xudo xolasa Honda Crider avtomashinasini ham avtokreditga chiroyli qilib chiqarib beramiz. Kimda agar misol uchun avtomashina olish imkoniyati, niyati bo'ladigan bo'lsa, Marakant Avtolider jamoasi kutib qolamiz Samarqandda. Nomerading. Xohlasa inshaalloh xudo xolasa. Kelsalar chiroyli qilib chiqarib beramiz. Har doim xizmatdamiz. Azbekka kattakon rahmat. Rahmat sizga ham. Ushbu YouTube kanali obunachilariga ham barchaga kattakon rahmat. Sog' bo'lasizlar sizlar. Ko'rishguncha.